Bu qiziq sahifasini boshlashdan avval sizlarga o'ta qiziq ma'lumotni aytib o'taman. Biz kundalikda ishlatib o'tadigan sanoq tizimimizni deyarli yarimidan ham kamini bilar ekanmiz. Masalan, bularni to'laligicha sanab o'taman. Kerak bo'lsa, yozib ham olishingiz mumkin. Ketma-ketlikda 1, 10, 100, million, milliard, trillion, quadrillion, quintillion, sextillion, septillion, octalon, nanalon, gekalon, endikalon, dodekalon, Google asanxeyadir. Asanxeya so'zining ma'nosi cheksiz degan ma'noni anglatadi. U bitta raqamdan keyin, ya'ni bir raqamdan keyin 140 ta nol mavjud.